Men pullarni olib uyga ketmasam bo'lmaydi. Ingliz tilini o'qib o'rganib, IELTS topshirishim kerak. Albatta, qancha kerak bo'lsa, o'shancha pulni olib, o'yinda tark etishingiz mumkin. Men ham o'rganishim kerak, lekin yaxshi o'quv markaz topolmayapman. Bu muammo emas. My9 o'quv markazi sizga sifatli ta'lim va qulay joylashuvni taklif qiladi. Yaqinda ochilgan bo'lishiga qaramay, talabalarimiz allaqachon 7,5 natijaga erishishdi. IELTSdan yaxshi natija olganlarga biror mukofotingiz bormi o'zi? Albatta, agarda 7 yoki 7,5 olsangiz 100 dollar, 8 olsangiz 200 dollar, 8,5 olsangiz 300 dollar pul mukofoti taqdim etiladi sizlarga. IELTSdan 8,5 olsam, davlatdan 185 dollar, My9dan 300 dollar. Olib ketishimiz mumkin. Bepul demo darsiga yozilish uchun kommentariyaga plyus belgisini yozib qoldiring.